yuragimizning qanday ishlashi tanamizda qonning harakati qanday amalga oshishi albatta sizga qiziq bo'lsa bu video siz uchun bugungi darsimiz qon aylanish sistemasi birinchi modul beshinchi dars qani boshladik qon aylanish sistemasining markaziy a'zosi yurak ya'ni qonni haydab beruvchi a'zo hisoblanadi yurakning joylashgan o'rni e'tibor beramiz tanadan agar teng chiziq o'tkazadigan bo'lsak yuragimiz biroz chaproq tomonda ko'krak qafasining bo'shlig'ida joylashgan yurakni oldi tomondan to'z suyagi orqa tomondan umurtqa pog'onasi pastki tomondan diafragma muskuli ikki yondan o'pkalar o'rab turadi demak yurakning joylashgan topografiyasini tushunib oldingiz qaytarib o'taman oldi tomondan to'z suyagi ikki yondan o'pkalar orqadan umurtqa pog'onasi pastdan diafragma muskuli o'rab turadi yurak ko'krak qafasida biroz chaproq tomonda joylashgan demak mana e'tibor berib turibsiz ikkita opkamiz o'rtasida turibdi yurakning massasi erkaklarda ikki yuz yigirma uch yuz gramm ayollarda bir yuz sakson ikki yuz yigirma grammni tashkil etadi yuragimiz to'rt kamerali ikkita bo'lmacha ya'ni o'ng va chap bo'lma va ikkita qorincha o'ng va chap qorinchalardan tashkil topgan yurakning devorining tuzilishi yuragimiz xaltasimon ko'rinishga ega a'zo bo'lib devori uch qavatdan tashkil topgan bo'ladi yurakning eng ichki qavati endokard deb ataladi bu epitiliy to'qimasidan tashkil topgan judayam yupqa qavat hisoblanadi yurakning o'rta qavati bu eng qalin qavati bu miakard deb ataladi va yurak muskul ya'ni muskul to'qimasidan tashkil topgan bo'ladi yurakning mana shu qavati hisobiga yurak qisqarib kengayib o'z vazifasini bajaradi miokard qavati ya'ni mushak qavati yurakning bo'lmachasiga nisbatan qorinchasi qalinroq bo'ladi qorinchalarning ham o'ngiga nisbatan chap qorinchada ikki uch marta o'ng qorinchaga nisbatan qalinroq bo'ladi yurakning tashqi ya'ni uchinchi qavati bu perikard deb ataladi perikardning o'zi ichki va tashqi perikardga ajraladi ichki perikard yurak mushaklariga yopishib turgan qavat bo'ladi tashqi perikard esa yurakni tashqaridan xaltasimon o'rab turadi va ikkita perikard pardasining orasida perikard bo'shlig'i bo'lib bu yerda suyuqlik bo'ladi va bu suyuqlik yurak muskullarining ishqalanish kuchini kamaytirib beradi demak qaytarib o'tamiz yurak devor uch qavat to'qimadan tashkil topgan ichki qavat endokard epiteliy o'rta qavati miakard bu muskul to'qima eng qalin qavat va tashqi qavati perikard bu biriktiruvchi to'qimadan tashkil topgan bo'ladi klapanlar yuragimiz to'rt kamerali a'zo ya'ni ikkita bo'lmacha o'ng va chap bo'lma o'ng va chap qorinchalardan tashkil topgan yurakda qon bo'lmachadan qorinchaga o'tadi qorinchadan tomirga chiqadi lekin hech qachon qorinchadan bo'lmachaga qaytmaydi yoki bo'lmasa tomirdan qon yurakning qorinchasiga qaytib tushmaydi buning sababi klapanlar bilan bog'liq bo'ladi yurakda o'ng bo'lma ya'ni o'ng bo'lma va o'ng qorinchaning orasida uch tavaqali klaпан mavjud bu klapan ochilganda qon yurakning o'ng bo'lmasidan o'ng qorinchasiga o'tadi lekin o'ng qorinchadan o'ng bo'lmachaga o'tmaydi bunda uch tabaqali klapin yopilib bunga yo'l qo'ymaydi yurakning chap bo'lmasi va chap qorinchasi o'rtasida ikkita tabaqali klapin mavjud bu klapan ochilganda qon bo'lmachadan ya'ni chap bo'lmadan chap qorinchaga o'tadi klapin yopilganda qon qorinchadan bo'lmachaga qaytmaydi keyingi klapanimiz o'ng qorincha va opka arteriyasi o'rtasida bo'ladigan klapan bo'lib bu klapan yarim oysiman klapan deb ataladi bu klapan o'ng qorinchadan opka arteriyasiga qonni chiqaradi lekin qorinchaga qonni qaytishiga yo'l qo'ymaydi keyingi klapan chap qorinchadan aortaga qonni chiqishini ta'minlaydigan navbatdagi yarim oysiman klapaн mana qon qorinchadan aortaga chiqadi lekin hech qachon aortadan qaytib chap qorinchaga tushmaydi yurakdagi mana shu to'rtta klapan qonni bir tomonga bir yo'nalishga harakatini ta'minlab beradi bo'lmacha va qorinchalarning qisqarishi sistola deb ataladi kengayishi esa diastola deb ataladi yurakning qisqarib kengayishi orqali yurak qonni tomirlarga haydab berish vazifasini bajaradi ya'ni qonni harakatga keltiradi e'tibor beramiz bu yerda bo'lmachalar kengaygan holatda ya'ni bo'lmachalar diastola holatda chap bo'lmamiz kengayib o'pka venalaridan qonni so'rib olyapti o'ng bo'lma esa kengayib ikkita yuqori va past kabak venalardan qonni so'rib ve olmoqda bu yerda tavaqali klapanlar yopiq holatda bo'ladi keyingi holatga e'tibor bering bu yerda bo'lmachalar qisqaryapti ya'ni bo'lmachalar qisqarganligi uchun ikki tavaqali klapanlar va uchta baqali klapan ochildi ikkitabaqali klapan ochilganda qon chap bo'lmadan chap qorinchaga tushdi uch tabaqali klapn ochilganda qon o'ng bo'lmadan o'ng qorinchaga tushdi demak bu yerda qorinchalar kengaygan deastla holatida chunki qonni o'ziga qabul qilyapti ya'ni bo'lmachadagi qonni qorincha kengayib o'ziga qabul qilyapti tavaqali клаанla ochilyapti sabab qon bo'lmachadan qorinchaga o'tyapti yarimoy kla esa hali yopiq mana ko'rib turganingiz chap qorincha bilan aorta o'rtasida o'ng qorincha bilan o'pkaterasi o'rtasidagi yopiq endi ushbu holatda esa qorinchalar qisqaryapti ya'ni qorinchalar sistala holatida bu payt tabaqali klapanlar yopildi chunki qorincha qisqarganda tabaqali klaпан yopilmasa qon bo'lmachaga qaytib ketishi mumkin shuning uchun mana qorinchalar qisqardi tabaqali kлапан yopildi lekin yarmoysimon samon ochildi sababi qorincha qisqarganda qon chap qorinchadan aortaga o'ng qorinchadan o'pkar terasiga chiqadi bu paytda tavaqali klapanlar ochiladi bu paytda yarmoysimon klapanlar ochilib qonni tomirlarga chiqarib berish vazifasini bajaradi demak bu yurakning ish bajarishi ya'ni yurak sikli deb ataladi yurak bo'lmacha va qorinchalarning bir marta qisqarib keyin bo'shashi yurak sikli deyiladi bo'lmachalarning qisqarishi nol bir sekund qorinchalarning qisqarishi nol uch sekund davom etsa bo'lma va qorinchalarning bo'shashi nol to'rt sekund davom etadi yurak sikli o'rtacha nol sakkiz sekund davom etadi ya'ni yurakning bir marta qisqarib kengayishi tinch holatda ya'ni inson tinch holatida ya'ni yurak yetmish besh yetmish ikki marta urganda lekin inson yuragi doimo bunaqa holatda urmaydi masalan jismoniy yuklama oshganda masalan yugurganimizda yuragimiz yuz marta ham urishi mumkin tasavvur qiling bizning yuragimiz bir minutda ya'ni oltmish sekundda yuz marta urayotgan bo'lsa demakki yuragimizning bir marta qisqarish uchun qancha sekund vaqt ketayotganini hisoblaymiz qaytaraman yurakni yuz marta urayotgan paytida ya'ni bir minutda yuz marta urayotgan bo'lsa bir marta urish uchun qancha sekund vaqt ketadi buni hisoblasak nol olti sekund bo'ladi demak bu yuragimizning is sikli doimiy ko'rsatkich emas ekan o'zgarib turar ekan ya'ni yurak qanchalik tez ursa is sikli ham qisqaradi yurak qanchalik sekin ursa is sikli ham kengayib boradi tomirlar inson tanasida yurak qisqargandan keyin qon tomirlarga chiqadi uch xil tomirlar mavjud bularning birinchisi arteriya yurakdan qonni olib ketuvchi tomirlar yurakdan chiquvchi har qanday tomir arteriya deb ataladi yurakka keluvchi tomirlar esa vena tomirlari deb ataladi va bizda kapilyar qon tomirlar mavjud kapilyar qon tomirlar juda kichkina tomirlar bo'lib bular a'zo va to'qimalarning ichida bo'lib modda va energiya almashinuvini ta'minlaydi arteriyalarning tuzilishi arteriyalar ham yurak singari uch qavatdan tashkil topgan bo'lib arteriyalarning ichki qavati epiteliy to'qimasidan tashkil topgan yupqa qavat o'rta qavati esa silliq mushak to'qimasidan tashkil topgan ya'ni bizaga bo'ysunmaydigan kalta duksimon mushaklardan va elastik tolalardan tashkil topgan o'rta qavati va tashqi qavati esa pishiq biriktiruvchi to'qimadan ya'ni zich tolali biriktiruvchi to'qimadan tashkil topgan bo'ladi qaytarib o'tamiz arteriyaning ichki qavati epiteliy to'qima o'rta qavat silliq muskul to'qimasi tashqi qavati biriktiruvchi to'qimadan tashkil topgan venalarning devori ham xuddi arteriyalarniki singari bo'ladi faqatgina bitta farqi bor bu farq arteriyaga nisbatan venaning devori biroz yupqaroq bo'ladi bu qon bosimi kamligi bilan bog'liq bo'ladi kapillyarlar kapillyarlarning devori bir qavat to'qimadan tashkil topgan bo'ladi ya'ni bir qavat epitiliy to'qimasi tashkil topgan bo'lib boschimizdan hatto ellik marta ingichka bo'ladi kapillyarlarda asosan moddalar almashinuv ro'y beradi ya'ni qondagi mahsulotlar to'qimaga tukuma o'tadi to'qimadagi mahsulotlar esa kapillyarlarga almashinuv jarayonlari ro'y beradi bizda ikkita katta va kichik yani, qon aylanish doiralari mavjud ya'ni insonda qon ikkita doira yo'nalishi bo'ylab harakatlanadi katta qon aylanish sistemasi yurakning chap qorinchasidan boshlanadi ya'ni chap qorinchamiz qisqarganda qonni aorta tomiriga haydab beradi aorta esa arteriyalarga arteriyalar arteriolalarga arteriyalar va yana tarmoqlanib ko'plab kapillyarlarga bo'linadi va kapillyarlar bizning butun tanamizni qon bilan ta'minlaydi katta qon aylanish sistemasi tanamizdagi hamma a'zo va organlarimizga kislorod va oziq moddalarni olib borib o'rniga zaharli moddalarni va karmontaini olib qaytadi demak kapillyarlar ozuqani olib bordi a'zo organlarni ichiga kirdi endi kapillerlar yig'ilib venulalarni hosil qiladi venulalar esa venalarni venalarnita yuqorgi va pastki kavak vena oxirida yig'ilib yurakning o'ng bo'lmachasiga kelib quyiladi demak chap qorinchadan boshlangan katta qonaylanish sistemasi o'ng bo'lmachada o'z nihoyasiga yetdi ichek qon aylanish sistemasi yurakning o'ng qorinchasidan boshlanadi o'ng qorincha qisqarganda o'ng va chap o'pka arteriyalariga qonni chiqaradi o'pka arteriyalarida karbontagdridli qon bo'lib bular o'pkaga boradi va o'pkada kislorodni olib karbonat angidritni berib o'pka venalari orqali ya'ni to'rtta o'pka venasi orqali yurakning chap bo'lmachasiga kelib quyiladi o'ng qorinchada boshlangan sistema chap bo'lmachada nihoyasiga yetdi ichik qon aylanish sistemasi demak asosan gazlar almashinuvini nazoratda olib turadi ya'ni kislorodni o'pkadan olib uning o'rniga karmotonid o'pka orqali chiqarib yuborish vazifasini bajaradi limfa sistemasi limfa sistemasi ham xuddi qon aylanish sistemasiga o'xshab ketadi faqat farqi qon aylanish sistemasi a'zo va to'qimalarga borsa limfa sistemasi esa a'zo to'qimalardan boshlanadi ya'ni qon aylalish sistemasiga teskari yo'nalishda harakat qiladi inson tanasida limfa tugunlar soni to'rt yuz oltmishtaga yaqin limfa tuguni mavjud katta yoshli inson tanasida o'rtacha bir ikki litr limfa suyuqligi bo'ladi biz o'tgan darsda gaplashgan edik limfa suyuqligi qondan farqi rangi tiniq sarg'ish tusda bo'lib limfositlari ko'pligi ammo eritrositlar va trombositlari kamligi bilan farq qiladi ya'ni bizning immunitet hujayralarimiz hisoblanardi limfa suyuqligi har kuni inson tanasida bir ming ikki yuz bir ming besh yuz millilitr hosil bo'ladi va ve yirik vena tomirlariga quyiladi ya'ni a'zo to'qimalardan boshlanib kelib vena tomirlariga kelib quyiladi teskari yo'nalishda harakatga kelmaydi buni klapanlar yo'l qo'ymaydi limfa tugunlari ko'proq bo'yin va qo'ltiq o sohasida ko'krak va qorin va tizza va tirsak sohalarida ko'proq bo'ladi gemodinamika gemodinamika bu qonning yurakdan boshlanib tomirlardagi harakati tushuniladi ya'ni qon harakatini o'rganadigan fan bo'lim bu, bu gemodinamika deb ataladi aurtada qonning tezligi qirq santimetr sekund bo'lsa arteriyada qonning tezligi qirq o'n santimetr sekund arteriolalarda o'n o'n nol bir santimetr sekund venalarda nol uch nol besh santimetr sekund kapillyarlarda nol bir santimetr sekundni tashkil qiladi qonning arteriya arterola va aurtadagi harakati bu yurakning qisqarish kuchi ya'ni yurakning qisqarib qonni haydab berishi bilan bog'liq endi venalarda qonning harakati esa uchta işte omilga bog'liq birinchi omil bu yurakning bo'lmachalari ya'ni o'ng bo'lmacha va chap bo'lmachaning kengayib qonni so'rib olish xususiyati bilan bog'liq lekin bu venada qonning harakatga kelishi uchun yetarli emas venada asosan qonni harakatga keltiruvchi omil bu mushak va klapan komponentlar bu nima degani yirik venalarimizda ko'rib turganingizdek klaпанlar mavjud bu klapanlar venadagi qonni xuddi zinama zina ko'tarilib borishini ta'minlaydi nima bo'ladi bizning harakatga keltiruvchi mushaklarimiz ya'ni oyog'imizdagi mushaklar qo'limizdagi mushaklar qisqarganda ya'ni ko'kdalang targ'in mushaklarimiz qisqarganda vena tomirlarini siqadi va vena tomirlari siqilganda ichidagi qon yuqoriga harakatlanadi va qon yuqoriga harakatlangan paytda klapпан ochiladi va venadagi qonni yuqoriga ko'taradi keyin mushak kengaygan paytda klapan yopilib qonni pastga tushib ketishiga yo'l qo'ymaydi xuddi zinama zina qonni ko'tarib boradi demak venadagi asosiy qonni harakatga keltiruvchi omil bu venaning klapanlari va ko'ndalang targ'il muskullarimiz biroz muddat yarim soat tikka tursak yarim soat tik tursak masalan avtobusda tik turib ketsak oyog'imiz og'riydi toliqadi lekin yarim soat piyoda yursak mushaklarimiz oyog'imiz og'rimaydi sababi turganimizda harakat bo'lmaganligi uchun mushaklar qisqarmaganligi uchun venada qon to'planib qolib bizda og'riq paydo bo'ladi chunki venada qonni harakat keltiruvchi omil bu mushaklarni qisqarishidir shuning uchun bizning tanamiz harakatga kelganda mushaklarimiz qisqarganda venada qonning harakati yaxshi bo'ladi demak tushunib oldingiz deb o'ylayman qon ketishi qon ketishi uch xil bo'ladi venoz qon ketish kapillyarlardan qon ketish arteriyalardan qon ketish kapillyarlardan qon ketish uncha xavfli emas shunchaki biroz qon oqadi va o'rtacha uch to'rt minutda qon o'zi normada iib to'xtaydi endi venadan qon ketish desa qon e, bunda bir tekis oqib turadi va qonning to, rangi to'q to'qqizil tusda bo'ladi venadan qon ketganda toza bog'lov bilan ya'ni mato bilan bog'lash kerak bo'ladi muzdek suv bilan yuvish yoki yu, yu, muzdek narsa bosish talab qilinadi agar yirik venalardan qon ketadigan bo'lsa unda tez shifoxonaga murojaat qilish kerak va ba ba'zan bo'lishi mumkin jarrohlik amaliyotini ham bajarishga to'g'ri keladi endi arteriyadan qon ketishi ancha xavfli chunki u yerda bosim yuqori qon katta tezlikda oqadi qon favvora bo'lib otiladi bu nima degani yurak qisqaradi o'sha qisqargan paytida qon otiladi yurak kelgan payt qon to'xtaydi xuddi qon bir otilib bir to'xtaydi bir otilib bir to'xtaydi yani 'ni yurakni ishlashi bilan bog'liq holatda arteriyadan qon otilib to'xtab otilib to'xtab turadi bu arteriyadan qon ketishining asosiy belgisi favvora bo'lib otilishi va qon och qizil tusda bo'ladi chunki kislorodga boy qon tanadan chiqib ketmoqda arteriyadan qon ketish ancha xavfli bunda quyidagicha yordam ko'rsatamiz o'sha sohani qattiq bosish ya'ni arteriyadan qon ketayotgan paytda o'sha jarohat sohasini qattiq qo'l bilan yoki boshqa biron bir narsa bilan kompressiya qilish ya'ni bosish talab qilinadi yoki bo'lmasa qon ketayotgan sohadan yuqoriroqdan qovuzloq bog'lam qo'yish talab qilinadi bunda qovuzloq bog'lam ikki soatga qo'yiladi ya'ni qovuzloq bog'lam qo'yildi va unga qo'yilgan vaqt soat yozib qo'yiladi ikki soatdan keyin bog'lam yana bo'shatiladi toki shifoxonaga yetib borgunimizcha shifoxonaga yetib borgandan keyin jarrohlik amaliyoti bajarilib qon tomir jarrohi tomir jarohatini bartaraf qiladi endi ichki qon ketishi ham mavjud ichki qon ketish bir muncha xavfli chunki bu tashqi tomondan ko'rinmaydi ichki qon ketishining belgilari o'sha bemor rangi oqarib ketadi va plyus sezilmaydi va yuzaki nafas oladi nega rangi oqarib ketadi chunki yuza tomirlar ya'ni qo'l oyoqdagi tomirlarimizdagi qon harakati to'xtaydi butun qon ichki tomonga oqa boshlaydi shuning uchun qo'l oyoqlari yuzi oqarib ketadi va tomirlarda umuman plyus sezilmay qo'yishi mumkin ushbu video darsim sizlarga ma'qul keldi deb o'ylayman savollaringiz bo'lsa albatta kommentariyada yozib qoling navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha xayr sag' salomat bo'ling